Ортачирчик туманидаги 68-чи умумта'лим мактабида «Hayot maktabi» nomli kasblar festivali ko'rgazmasi tashkil etildi. Tadbirda tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi umumta'lim maktablari o'quvchilari tomonidan ko'rgazmalar tashkillashtirildi. Hozir shu haqida. Zamonaviy bilim hamda mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasb-hunar egallash istagida bo'lgan yoshlarning ta'lim olishi uchun keng imkoniyatlar yaratib, yosh avlodning intellektual hamda kasbiy mahoratini rivojlantirishga bo'lgan intilishlarini rag'batlantirish va qo'llab-quvvatlash, sharoit yaratib berish asosiy vazifalardan biridir. Tashkillashtirilgan kasblar festivali ko'rgazmasi ham ayni shu maqsadga yo'naltirilgan. Tadbirda umumta'lim maktablari o'quvchilari tomonidan yasalgan o'yinchoqlar, uy sharoitida foydalanish mumkin bo'lgan zarur mehnat qurollari, uy ro'zg'or buyumlari va boshqa bir qator qo'l mehnati orqali ishlov berilgan mahsulotlar ko'rgazmasi tashkil etildi. Festivalda qatnashgan yoshlarning qiziqishidan shuni bilish mumkinki, ularning kasb o'rganishga, jamiyatda o'z o'rnini topgan shaxs bo'lib shakllanishga ishtiyoqi baland.